Assalomu alaykum barchaga. Xo'p, bugun 8-yanvar. Haydovchilik guvohnomasini olish uchun birgalikda yana bir qadam tashlaymiz. Kuzatib boring. Xo'p. Kecha xuddi shu savol tushganda xato qilgandik, esimizda qolmabdi. Takrorlab turishingizni tavsiya qilaman. Yana xato qildik shu savolda. Xo'p. Qaysi transport vositasiga harakatlanish taqiqlanadi? Yuk avtomobiliga. Mazkur so'zliq nimani bildiradi? Velosiped yo'lkasini qatnov qismini kesib o'tadigan joyni bildirar ekan. Ko'rsatilgan belgilardan qaysilarining talabi bevosita o'rnatiladigan joydan kuchga kiradi? A va B javob to'g'ri ekan. Xo'p, qaysi transport vositalariga harakatlanishga ruxsat etiladi? Sariq va qizil avtomobil. Xo'p, aholi yashash joylaridan tashqaridagi ikki tomonlama harakat tashkil etilgan ikki tasmali yo'l tezligi soatiga 50 kilometrdan oshirish mumkinmi? Xo'p, 7 metr ortiq bo'lgan transport vositasi tarkibida haydovchilarning o'zi oldida harakatlanayotgan transport vositasi o'rtasi qancha masofa? Xo'p, mana javob. Ularning quvib o'tayotgan transport vositalari oldin egallagan qatoriga bemalol qayta tuzilishi uchun imkon beradigan masofani saqlash kerak. Suyak singanda qotirib bog'lash uchun nimadan shina sifatidan foydalanish eng qulay? Bint taxta bo'lagidan ekan. Harakatlanishga ruxsat etilgan. Qaysi transport vositasi haydovchisi yo'l berish kerak? Albatta qizil. Avtomobil haydovchisi yo'l berish kerak. Hop. Avtomagistralda to'xtashga ruxsat etilgan. Faqat qatnov qismini chetda bildiruvchi chiziq chetida yo'l belgilari bilan belgilangan maxsus to'xtab turish maydonchasi. Chetda barcha joyda.
11 savol. Mustasmali bo'lgan ikki tomonlama harakat tashkil qilingan yo'llarda ro'paradagi harakat uchun mo'ljallangan chetki chap tasmaga o'tish ruxsat etiladimi? Taqiqlanarkan. Svetoforning qizil va sariq ishoralaridagi qora yo'naltirilgan nima haqida axborot beryapti? Tumanga qarshi chiroqlar va orqa tumanga qarshi chiroqlar birga yoqilishi mumkinmi? Harakatlanishga ruxsat etilgan barcha transport vositalari qaysi javobda to'g'ri ko'rsatilgan? Avtomobil va mototsikl. Qishloq xo'jalik ishlari olib boriladigan dalada yuk avtomobillari traktorning harakat trayektoriyasida kesishadi. Kimga yo'l berish kerak? O'ng tomondan yaqinlashayotgan transport vositasiga bizda o'ng qo'l qoidasiga doim rioya qilishimiz kerak. Ishlamayotgan boshqaruv ruli bilan to'xtab turishi yoki ta'mirlash joyiga borishga ruxsat etiladimi? Taqiqlanadi. Ushbu yotiq chiziqlardan qaysi biri belgilangan yo'nalishdagi transport vositasi uchun to'xtashga ruxsat beriladi? Uchalasida ham. Miltillovchi sariq ishora svetofor nimani bildiradi? Svetofor chirog'i almashuvidan xabardor qiladi. Tartibga solingan chorraha borligidan xabardor qiladi. Tartibga solinmagan chorraha yoki piyoda o'tish joyi borligidan xabardor qiladi. 19 savol. Qaysi transport vositasi haydovchisi birinchi navbatda harakatlanish ustunligiga ega? Avtomagistralda ajratuvchi mintaqaning uzilishlarga kirishga ruxsat etiladimi? Taqiqlanar ekan. Xo'p, endi javoblarimizni yakunlaymiz. 35% ko'rsatkichimiz 13 dan 7 ta. Albatta, sizlarga bu videolarda shashilib belgilayapman. Sizlarga nima demoqchiman? Shashilmasdan
Vaqtinglar borida vaqtinglar qadriga yetib, o'qib, tushunib belgilanglar. Keyingi darslarda ko'rishguncha deb qolaman. Kuzatib boring.